Oshpaz va pishiradigan narsalarni ko'rsatay. Ko'ngli bo'sh, ishtahasi yo'qlar ko'rmanglar videoni. Kayfiyatni buzmay. Xitoyliklar nima yeyapti? Ko'rsatay mana. Jiga jiga jiga. Tayyorlab olsa. Mana tayyor pishdi. Voy dod. E, qo'y. Shuncha xalq yeyapti buni. Nima bu? Avali aka. Oling, bitta yeb ko'ringchi. Hozir yemayman, keyin yeyman. Qachon yeysiz? Hozir уже qilaman bemalol. Ha, u ray u. Ochingchi, do'stim, ochingmi, og'zini ochingchi. Raisa. Raisa. U yoqmayapti unga. O'zi yana shunaqasan. Ha, bir narsalar deyapti. Yog'i yo'q. Voy dod. 这个怎么烧啊？这个红烧是剁椒，红烧剁椒。哎那红烧好了。红烧来一个。 E, qo'y, nimalar yeydi bular a? Voy dod, nimalar bor bu yerda? Tayyor hali baliqxona bo'ladi-yu. Ha, yeyotgan odamlar. Xalq yeyapti bu ovqatlarni, aylantirib, to'la qo'ng'izlar to'ldirishib olib. Qo'ng'iz rosa hit ekan bu yerda. Bir dunyo to'la qo'ng'izni to'ldirishib olib, qoravoylarga ham yoqib qolibdi. Eng shirin ovqatlari shekilli, qarang, o'rtaga desertga shuni olishyapti. Yaxshi. Yoqimli ishtaha tilaymiz. Hammani endi tanlovi har xil bo'ladi. Kimdir olma shaydosi, kimdir davom ettirib qo'ying demaydi yog'i. E, qoyil. Mana sizga olam olam gul. Ey, nima bular? Voy, hey. Hasanno. Ha, yerda shashlikxona ekan. To'g'ri, oyog'i ham bor ekan. Mana to'g'ri oyog'i. Bu yerda qo'ng'izmi, nima bu? Chuvalchangmi, nima bu? Oho, chigirtka ekan bu, chigirtka. Qoyil. Qimillaganini yeyman deydi-yu shunaqa odamlarda bular. Nimaiki qimirlasa yeydi. Mana bu shahar. Viyu Viyu deymi? Shaharning nomi bir allamalo shahar nomi. Vijumi, Vijumi.